Bugünün Hoca Nasırdın Efendi yağmur yoksa daraxtı nimasida turgan ekan. Panasida. Bir ikkita odam yağmurdan kaçsa nega chopayapsizlar? Desa odamlar yağmurdan chopayapmiz, yağmurdan kaçayapmiz desa. Ya sizlar qiziq odam ekansizlar u. Allohning rahmatidan ham qochadimi hech? Desa boyagi ikkita odam izza bo'lib qoldi-da. Oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin u ikkita odam yo'lni chekasida tursa, Hoca Nasirdin afandini o'zi yomg'irdan qochayotgan ekanda. Afandim, nima bo'ldi? Allohning rahmatidan ham odam qochadimi desa, qochadi, qochadi, bosmaydi deb qochadi degan. Tomoningizda tog', tog' tugashi bilan dengiz, o'rtada siz. Har doim inson ana shu qattiq va yumshoqni o'rtasida joyini topib yashash kerak. Bu xuddi biroz qo'polroq eshitilishi mumkin, lekin haqiqat shu. Fazilatlar razolatlarning o'rtasida bo'ladi. Ikkita razolatning o'rtasida bo'ladi fazilat. Masalan, deylik, bir narsada qattiq ketib qolsangiz, odamlar haddidan oshgan deydi. Yetkizmasangiz rosa dankasa ekan deydi. O'rtasini topsangiz fazilatli biri bo'lasiz. Xuddi shunday munosabatlarda ham ko'p mehr ko'rsatsangiz qadriga yetishmaydi. Tamoman tersi, umuman mehr bermasangiz shafqatsiz bemehr deydi. O'rtasini topish bu bir fazilat ekanda. Dinda ham xuddi shunday. Ibodatlarda ham ko'paytirib yuborsangiz oshib ketdi deydi. Kamaytirib yuborsangiz tamballi qildi deydi. Dunyodagi har qanday narsada ortiqcha ketish ham yetkizmaslik ham boya aytganimdek razolat. Fazilat u ikkalasini o'rtasida, ya'ni o'shaning uchun aytdikki, fazilat ikkita razolatni o'rtasida bo'ladi dedik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda ham bir hadisi bor. Ishlarni yaxshisi o'rtachasidir. Ozgina yomg'ir yog'yapti. Ey bolalar, yomg'ir yog'yapti. Shoshmang, shoshmang. Keng yordam beraman. Keng. Keling, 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 keling. Ashni oching, ha. Oching. Ha. Ha. Ha, mana bu yerda, mana shu yerda. Tikka, yo, yo, tikka. Tikka, endi. Tamam. Yaxshi, boyagi nima deydi? Borgan sari pishib ketyapsizlar-da. Hamma sharoitlarga moslashib, tasvirga chiqyapsizlar. Mashalloh. Zo'r. Xuddi shunday birovga muomala qilar ekansiz, maqtashda ham, yomonlashda ham o'rtasini topib bilish kerak insonlar. Ortiqcha maqtasangiz, maddohlik qilgan bo'lasiz. Ya'ni birini unda yo'q narsalar bilan maqtasangiz ham unga ham ziyon bo'ladi, sizga ham ziyon bo'ladi. Endi yetkizmasangiz uni ta'rifini keltirishda uni haqini yegan bo'lasiz. Yomonlashda ham xuddi shunday. Biroq ozgina bir xato qilgan bo'lsa, uni yer tagiga kirgizib yuborish kerak emas. Insof qilish kerak. Chunki hamma xato qiladi. Podshoh vazirlarni bir sinab ko'ray deb dedi. Bittasini chaqiribdi. Agar men iqtisodiy muammolarga uchrab qolsam, bir shaxs o'laroq, bir davlat o'laroq bilmadim. Sen o'zingni qanday tutasan? Nima qilasan? Ey podshohim, men debdi vazirlardan biri. Hayotimdagi hamma narsani sotaman. Hamma pulni olib kelib sizga beraman. Muammoni birga bartaraf qilishga urinaman siz bilan birga. Men sizga nima deydi? Umrimni oxirigacha 7 bukulibman, 8 bukulib xizmat qilaman. Kabi nimalarni aytibdi. Maqtabdi. Ikkinchi bir vazirdan so'rab, sen nima qilasan? Podshohim, men sizni muammoga kirganda men qanday qilib tinch yashay olaman?
sizdan ko'proq istirob chekaman men. Mollarimni hammasini kambag'allarga tarqatib, siz bilan birga dunyoni darbadarligini qabul qilaman deb shunaqa debdi. Uchinchi bir vazirni oldiga borsa, vazir aytibdi, "Podsho" debdi meni. Sizga beradigan ishlasam yo'q debdi. Men o'zim bir kulbada uyda yashasam debdi. Hech narsa qila olmayman, men sizga yordam qila olmayman. Hozirdan harakatingizni qiling, unday holatga tushmasligiga debdi-da. Podsho aytibdi, "Sen qanaqa qo'pol odamsan? Ozgina bir yaxshi gapirsang bo'ladi-ku. Boshqa qilsang bo'ladi-ku. Endi shartmi endi? Men sizga yordam qila olmayman. Bu darajada qo'pollikka ehtiyoj yo'q-ki bu hayotda." desa, vazir aytgan ekan, "Agar siz bir muammoga kirsangiz, yo'qotgan narsalaringizni sizga maddohlik qilgan odamlarni xazinasidan qidiring." Bu davlat boshqaruvida juda muhim masala. Haddan ortiq maddohlik qilayotganlarning bir qo'li davlatni cho'ntagida bo'ladi. Bir dardi bor-da. Odam o'zini o'zi birini ortiqcha maqtayapti, uni bir dardi bor, bir kasali bor. Bir joyda bir nima qilyapti-da u? Juda shubhali odamlar-da ular. Buni men o'ylab topib aytayotganim yo'q, mana shu o'sha buyuk tarixshunoslar yozgan, o'sha masalan Ibn Xaldunning muqaddimalarida yozilgan, u yerda podshohlarning hayoti va ular kirgan muammolar, boshiga tushgan muammolar haqida gapirilganda, ularning atrofidagilar qanday muammo chiqarishgani haqida gapirilganda, u misol keltiriladi. Ibn Xaldunning muqaddimasini agar tarixga qiziqqanlar bir varaqlab chiqsa, Ibn Xaldunni dunyo tarixini otasi deyishadi. Uni asarlaridan yolg'on topish yoki bo'rttirish topish amr mahol. Uni o'zi tarixdagi yolg'onlarni bo'rttirishlarni fosh qilib tanilgan bir odam bo'lgani uchun undan topish qiyin. Ana o'sha Ibn Xaldunni kitoblarida bunday misollar keltiriladi. Falon podshohni falon holatiga kelishiga falon vazirlari yoki bilmadim atrofidagi bunday bir odamlar sababidir degan ma'noda. O'shaning uchun mansabdagilar yoki boshqaruvdagilar baribir diqqatli bo'lish kerak. Hikmat maddohlarda emas ya'ni. Maddohlarda emas hikmat. Alixon hozir dakki eshitib oldi-ku. Dakki eshitishga sabab bor-da endi, to'g'rimi? Haqsizmi edi? Dakki, haqli dakki eshitdi-da. Insonda boyagi fazilat dedik-ku, o'rtasi fazilat dedik. O qadar fazilatli bo'lsin-ki inson hayotda sizni u aqlingiz, sizni u odobingiz, sizni u xulqingiz sizni yo'q joyda ham sizni himoya qilsin. Odamlar sizdan o qadar bir nima sizni ta'siringizda qolsin-ki yaxshiliklaringiz, oyoqda yurgan odob deydi-yu. Shunday bo'lsin, siz yo'qingizda ham siz haqingizda yomon gap gapira olmasin. Uyalsin. Ya qanday? Alixon haqida unday deymiz. Unaqa deya olmasin. Tamammi? Ya'ni hayotda biz shunday bir pozitsiya tanlashimiz kerakki, biz haqimizda odamlar biz yo'qligimizda ham o'ylab gapiradigan bo'lsin. Siz ana shunda siz fazilatni ichida ekanligingiz ma'lum bo'ladi. Agar siz haqingizda odamlar qo'rqmasdan bir narsalar deyotgan bo'lsa, siz bir narsada yo oshirib yuborgansiz, yo yetkazmagansiz. Nima bo'lishdan qat'i nazar. Agar siz xalqni oldiga chiqib gapiradigan odam bo'lsangiz, u yerdagi chegarani yo buzgansiz, yo yetkazmagansiz. O'shaning uchun odamlarda unday bir jur'at bor. Siz haqingizda nimadir deyishga. Hammamiz ham, ya'ni gapirayotgan odamlar o'sha o'rtani, xolislik nuqtasini topa olsagina bir fazilat sohibi bo'ladi. Bo'lmasa qiyinda endi odamlarning gapini ko'tarishga majbur bo'lib qolishingiz mumkin. Umumiy qilayotgan ishingizga xalaqit qiladi-da bu. O'shaning uchun dakki eshitganda yagona kulib turadigan odamda bu. Alixon. bir burishib oladi-da. Keyin yashib ketadi.
odam o'zgaradi. Har qanday holatda o'zgaradi odam. Orttirilgan narsalarimiz bor, tabiiy narsalarimiz bor. To'g'ri, orttirilgan narsalar bizdagi orttirilgan narsalar bizni tabiiy narsalarimizdek sof bo'lmasligi mumkin. Masalan, men bir odobsiz bo'lsam, o'zimni odobli deb tutib uyalib odobli bo'lgan bo'lsam, ichimda balki odobsizligimdan bir narsalar saqlanib, qachonlardir bir chiqib qolishi mumkin. Lekin meni butun umr o'sha o'zimdagi yomon narsalarni yo'qotishga bo'lgan urinishim va o'zimdan birini, yaxshi birini paydo qilishga bo'lgan urinishim baribir o'zining natijasini beradi. Lekin agar masalan deylik, men bir harom yemasdan yoki harom yegan onadan tug'ilgan bo'lmasam, halol narsalarni ichida bo'lgan bo'lsam, tabiatan, fitratan toza biri bo'lsam, bunga yetadigani yo'q tabiiyki. Lekin biz hayotda yasharkanmiz, kamchiliklarimizni qidiramiz. O'zimiz bilan yuzlashishga urinishimiz shart. O'zi bilan yuzlashdan qo'rqqan odam dunyodagi eng qo'rqoq odam. Siz dunyoni tanishga qanchalik urinmang, o'zingiz bilan yarim soat yolg'iz qolib, o'zingizga aytadigan tanbehlaringiz, maslahatlaringiz bo'lmasa, bu dunyoda insoniyatni o'zgartiradigan o'zgartirishlar qilmaysizmi? Eng asosiy ishni qilmagan bo'lavorasiz baribir. Chunki har kim o'zi uchun javobgar. Masalan, din boshqalarga mas'ul bo'lish uchun emas. Din o'zingizga mas'ul bo'lishingiz uchun. Bu ajoyib fikr. Buni agar tagiga kiraman desangiz, hamma katta-katta muammolarni asosi kelib chiqadi. Hamma o'zi qo'p boshqalar bilan shug'ullanishga kirishib ketib qolganda. Ana o'shaning uchun aslida din biz o'zimizga mas'ulligimizni xotirlatish kerak-da endi. Ya'ni ega chiqdi deydi-yu. Din o'zimizga ega chiqish boshqaga emas. Hamma o'ziga ega chiqsin. Men san'at ko'p o'qiganman. San'atshunos olarak. Qadim dunyo san'atini, zamonaviy dunyo san'atini, o'rta asrlardagi san'atlar, o'sha Afina akropollar, Kolizeylar, piramidalar, Xufu Xafra Minxauralar, Mironlar, Fidiylar, bular hammasini o'rganib chiqqanman. Ya'ni san'atda u tasviriy san'at bo'lsin, haykaltaroshlik bo'lsin, mana har qanday san'atni ta'riflash mumkin. Va hatto har qaysi dindagi yoki e'tiqoddagi deylik san'atni ham ta'riflash mumkin. Xristianlar san'atini ham ta'riflayveras. Chunki ularni buddistlarni san'atidan deyarli farqi yo'q. Ikkalasi ham but yasab olgandek, Iso alayhissalomni haykalini yasab olishadi yoki ikonkalar qilib olishadi. Boshqa aslida buddistlardan farqi yo'qdek bo'lib qolgan, lekin farqi shu. Aslida haqiqat turadi baribir. Ya'ni Allohning kitobi tushgan, Allohning payg'ambari. Lekin islomdagi san'at u butun dunyodagi ham zamonaviy bo'lsin, u qadimgi san'at bo'lsin, bular birortasiga o'xshamaydi. Islomni san'at asari bir joyga tegishli bo'lishi mumkin emas. Nimagadir tegishli bo'lishi ham mumkin emas. Bu ummatni ruhiyatiga qorishib ketgan bir san'at. Masjidlarda oling, Samarqanddagi, bilmadim, Registonda oling, Sherozdagi masjidlarda oling, Istanbuldagi masjidlar seriyasini oling, hammasini oling va bularni hammasini Allohning quyoshi bilan gumbazlarini yoriting. Ichkaridagi masalan har bir masjidni ruhiyatini ochib turgan eng undagi eng muqaddas joy, bilmadim, mehroblar va bu mehroblarni hammasi jamlanib Ka'baga qarashi umumiy bir san'atni tashkil qiladi. Va bu san'at payg'ambarimizga borib taqalishi, buyruqlarga borib taqalishi, e'tiqodga borib taqalishi, bu musulmon ummatini qalbi bilan san'atni anglasa anglamasa hamohangligi va bu ummat tamomila o'sha san'atni ichidaligi, bular haqida tafakkur qilgiz keladi. Tabiatni ichida tur. Mana shu yerda tursiz ham siz o'sha san'atni ichidasiz.
alohida bir muzeyga borishingiz shart emas. Alohida bu san'atni bir rassom tomonidan his qilishingiz ham shart emas. İslomni boshqalardan farqi shunda. Butun mohiyati bilan, borlig'i bilan, fitrati bilan eng buyuk san'atkorning izmida ekanligini tan oladi va o'rtaga hech narsani qo'ymaydi. Va bunday narsalarni o'sha tabiatni haqiqiy tabiiy holati ichiga tushganingizda sizdagi ichingizdagi jo'shqilardan, o'zgarishlardan his qilasiz. Va siz ham ana o'sha san'atni bir bo'lagi, bir qismi ekanligingizni ichingizdan his qilasiz. Yolg'on ishlatolmay qolasiz. O'zingizni hech bir shaklda aldashni istamaysiz. Qanday bo'lsangiz shunday qolishni istaysiz. Boshqacha ko'rinishdan uyalasiz. Sizni nima bunga majbur qildi? Ana shu tarmoq, o'sha tarmoqning ichida ekanligingiz, o'sha halqalarning ichida ekanligingiz. Dunyoni istagan joyiga borishingiz bilan joy namozni to'shaysiz va butun ummat qarayotgan tomonga qaraysiz siz. Shuni qilish bilan eng go'zal va eng haq asarni yaralishida sizda ham bir hissangiz qo'shilib turgan bo'ladi. Siz ham u yerda bir kichkina mozaika. Ajoyib, ha? Bir aytib qo'y, bu sizlar Abdukarim aka Turkiston suvidan bizga ham beradi deb boshqa suv olib kelmasdilar shekilli, ha? Mayli, bu safarga kamroq olib kelibsiz, bormi yana? Men o'zim hammasini ichib qo'yib boyagi ertaga gapirib yurmanglar, aka ichib qo'yib bizga qoldirmadi, bora? Mis gibi dedi. Mis gibi oldu. Bugün rosa keyfiyatim yaxshi. Bu san'atda, bu san'at asarida toza bir nuqta bo'lishni istasangiz, o'sha mozaika bo'lishni istasangiz, odamlarga yoqish istagidan voz kechish kerak. Siz qanchalik fitratan toza bo'lsangiz, sof bo'lsangiz, ozoda biri, xulqli biri bo'lsangiz, sizni hamma yaxshi ko'radi. Qushlar, bolalar, gullar, chechaklar, daraxtlar va ayrim insonlar. Va ayrimlar, hammasi emas. Sizni insonlar qanchalik sevish, sevmasligini test qilmoqchi bo'lsangiz, haq narsalarni gapirishni boshlang, atrofdagilar sizni qanchalik yomon ko'rishini darrov bilib qolasiz. Kecha bir suhbatda kamchiliklarimizni qanday qilib topsak bo'ladi deb bir akamiz savol berdi-da. Men aytdim, kennayni bir jahlini chiqaring dedi. 1 2 3 4 10 gacha sanab beradi kamchiliklaringiz. Kamchiliklarimizni tabiiyki qidirishimiz kerak, topishimiz kerak. Bu ham faqat Allohni rozi qilish uchun bo'lsa rost bo'lamiz-da. Agar odamlarga yoqish uchun kamchiliklarimizni bartaraf qilmoqchi bo'lsak, yana baribir oqibatda kirliligimizcha qolaveramiz. Chunki bir kamchilikni ikki xil yo'l bilan tuzatasiz. Odamlarga yoqish uchun tuzatsangiz, boshqa yo'llarni o'ylab topasiz. Allohga yoqish uchun tuzatsangiz, Allohning buyrug'ini ichida qolib tuzatganingiz uchun u yana to'g'ri bo'laveradi. Abduqayimni tushirishda bitta rasmga tushirib qo'yish kerak-da. O'zim olib qo'yaman uni hozir rasmga.